Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men Bekzod Otajonov CorelDRAW darsliklarini davom ettiraman. Bugun 2-chi darsimiz. Darsimiz mavzusi CorelDRAW ish maydoni bilan tanishish. Ish maydonini ham bir qismi bilan panel instrument bilan tanishamiz. Birinchi qiladigan ishimiz CorelDRAW zinachogini bosib unga kirish. Mana rabochiy stolda turibdi menda. İki madde basama üstüge barıp, mişkeni çap tamamı bile. Ve mene CorelDRAW 2020. Sıra da belki eski versiyasıdır. Bu korkunçiliği emez. Birbirinden katta farkı mıydı? 2020'ni organamız ve elbette organgen bilimler izi eski versiyeli deyem işlete alıysız, kollıysız. Fakat gene yılı da farkı kıladı. Mene açıldı. Ekran privet istiyor dedi bu cahiyi. Создать документ. Mana plus turibdi, ustiga borib bir marta bosamiz. Va создание документа degan okno ochiladi. Endi men terminlarni rus tilida ishlataman, aybga buyurmaysizlar, chunki CorelDRAW o'zi rus tilida. Uni ishlatish uchun shu rus terminlarini bilish kerak, yoddan bilish kerak, tushunib ishlatish kerak bularni. Agar men o'zbekchada gapirsam, hamma narsani sizlar uni qo'llamaysizlar kompyuter ochganda ko'rildi. Shuncha rus tilida tushuntiraman shu terminlarni. Mana создание документида имя nomida имя ya'ni nomi bezimyanli bo'lib turibdi, nomsiz bo'lib ko'kda belgilanib. Siz yozishni boshlaymiz. Mana dars 2. Qolgan joyini o'zgartirmaymiz. Bularni keyinchalik batafsil yana gaplashamiz. Hozircha bizga kerak emas. Okay. Mana ochildi CorelDRAW programmasi. O'rtada mana bunaqa atol formatda oq varroq turadi. Mana soyasi ham bor yonida. Lekin buni bosib hech qanaqa belgilab chetga surib bo'lmaydi. Bu har doim turadi. Maydonimizni markazi. Qara e'tibor bering, uzoqlashtiribman qanaqa darajada maydalashib kichkina bo'lib qoldi. Demak, maydon shunaqa katta degani, mana mana shu yerda joylar bor. Bo'shliq, albatta chegarasi bor. Yaqinlashtiraman, yaqinlashtiraman. Yaqinlashtirish nimada? Yozib olinglar, yodlab olinglar. Mishkani o'rtasidagi kolesosi, g'ildiragi. Shuni aylantiraman. Shuni aylantiraman, tepaga qarab yaqinlashadi. Orqaga qarab aylantirsam, uzoqlashadi. Juda ham qulay ishlatishga. Men maza qilaman shunaqa yaqinlashtirib masalan. Mana. Bunga ham e'tibor beringlar. Nima qilaman? Men varroqni surmayapman. Faqatgina o'zimni varroqqa nisbatan qarashimni o'zgartiryapman, suryapman. Varroq joyida turibdi. Mishkani shu o'rtasidagi kolesosini bosyapman. Endi aylantirmayapman deb bosyapman. Mana qo'lga aylandi va chetga o'tkazyapman. Ya'ni bu yoq tomonlarga o'tyapman. Tepaga, pastga, yana yonga. Mana shunaqa qilib o'zgartiryapman. Mishkani o'rtasidagi kolesosi bilan bosib turib, bosmasdan turib aylantirsam uzoqlashadi. Oldinga aylantirsam yaqinlashadi. Hop. O'sha boshida darsi boshida aytib o'tganimdek, panel instrumentov bugungi asosiy mavzuyimiz. Eslab qolinglar. Panel instrumentov nima degani? CorelDRAW-ga qarab turganingizda ekranda chap tomonidagi instrumentlar paneli degani. Instrumentlar turadi bu yerda. Faqat instrumentlar uchun mo'ljallangan panel shu yerda. Hamma instrumentlar bu yerda sig'magan, o'shaning uchun bir-biriga o'xshash instrumentlarni papka-papka qilib, ya'ni razdel-razdel qilib, alohida qilib tiqib qo'yganchiga ko'rildi. Buni qarab ko'ramiz. Mana ham belgilanib turibdi. Instrument atrofi to'rtburchak bo'lib turgan bo'lsa, u belgilangan degani. Mana instrument vibra. Ustiga olib borsam mishkani nomi chiqadi. Burchagida seriya uchburchak joyi bor, pastki burchagida. Shuni bossam men buni ichidagi boshqa instrumentlar ochiladi. Mana vibra instrumenti va pastida svobodnaya vibra, svobodnaya preobrazovaniya. Hamma instrumentlar ham ishlatilmaydi ko'rildi.
Masalan, men 5 yildan beri ishlayman Corelda. Hali bir marta ham svobodniy выбор va svobodniy preobrazovaniye instrumentlarini ishlatmaganman. Выбор o'zi bilan kifoyalanganman. Shu menga yetadi. Tanlash instrumenti bu. Bu nima qiladi? Bu tanlaydi. Bu mana chizilsa, obyektli bo'lsa maydonda bularni выбор instrumenti tanlaydi. Suradi chetga. O'zgartiradi joylashuvini. Razmerini o'zgartiradi. Bu hammasi выбор instrumenti qiladi. Cho'zadi yonga. Xo'p, keyingi instrumentimiz. Keyingi instrumentimiz forma instrumenti. Mana buni pastda turadi. Bu nima? Bu nuqtalar bilan ishlaydigan strelka. Bu ham strelka ko'rinishi, lekin nuqtalar bilan ishlaydi. Mana mana. To'rtburchagimizda 4 ta nuqtasi bor. Dumalog'imizda 1 ta nuqtasi bor. Nima qila olamiz? Mana nuqtaga olib borsak, mana strelka edi. Olib boruvdik strelkani yonida plus paydo bo'ldi. Ya'ni forma instrumenti ishlashi mumkin degani. Mana burchagini dumaloqlashtirdi. Eng qizig'i bitta burchak emas, 4 ta burchakni dumaloqlashtirdik. Agar bizga 4 ta emas, bitta burchakni dumaloqlashtirish kerak bo'lsa, biz bu nuqta, ya'ni 4 ta nuqta qora bo'lib turibdi-ku, qaranglar. Buni ustiga bosuvdim bir marta, qolgan nuqtalar oq bo'ldi, ya'ni belgilanmadi. Belgilansa qora bo'ladi. Endi buni yonga suraman bosib turib mishkada. Mishkan chap tomoni bilan bosiladi. Faqat bitta burchak. Va o'rtasigacha bo'ldi yonga o'tmaydi. Har doim emas, faqatgina to'rburchak, dumaloq va shunga o'xshash maxsus shakllarda shunaqa chegaralangan nuqtani surish. Mana men hozir bosib yordim, yana hammasi bo'lib ketib qoldi, dumaloqlashib. Chunki hammasi qora bo'lib belgilanib turibdi. Mana bosdim, yana yo'li o'zgarmayapti. O'z holiga qaytarish uchun tortib turib yana burchakka olib kelib qo'yamiz. Va baribir 100% bo'lmadi. Mana endi 100% yana eski holiga qaytdi. Forma nuqtalar bilan ishlash uchun kerak bo'ladigan strelka. Buni ichida, buni razdelida yana anchagina instrumentlar bor. Hammasi ham ishlatilmaydi. Ishlatilishi mumkin bo'lganda siglajniy degan instrument bo'lishi mumkin. Lekin hozir bizga bu kerak emas. Xo'p. Pastga o'tamiz. Обрезка, нож, удаление виртуального сегмента, ластик. To'rtta instrument bor 3-chi qismda. 3-chi instrumentlar bo'limida 4-ta instrument. Bizga kerak bo'ladigani удаление виртуального сегмента. Nomi salqiyroq, lekin juda ham foydali instrument. Bosamiz, mana pichoq. Qalamga o'xshash pichoqda bu. Bari vazifasi pichoq. Bu nima qiladi? Bu qachon ishlaydi? Bu shunchaki ishlatish ham mumkin, yo'q qilib yuboradi. Mishkani bosib turib, belgilab yo'q qilib yuborish ham mumkin. Endi men qanaqa ishlataman buni? Mana ikkita qilib oldik to'rburchagimizni. Mana bu qishuv bo'lib turdi, chizuvni ustiga keluvdi. Tekis bo'ldi. Ya'ni ishlashi mumkin degani shu yerda. Va yo'q qilib qo'ydim, uni kesib tashadi. Nimaga aynan bu yoqqacha kesdi? Chunki bu yerda to'siq bor. Bu to'rburchakni chizuvlari buni bu yo tomonlarni kesib yormasligi uchun turib beryapti. To'suv devor vazifasini bajarib. Agar bu devorimizni buyoqroq qilib sursak va endi ishlatsak, mana. Ya'ni chiziqlar kesishib o'tgan joygacha kesadi. Mana bunga to'siq yo'q edi, hech qanaqa tekis chizuv kelyotdi, kelyotdi va to'siq mana. Bu yerdan liniya o'tgandi. U to'rburchak o'tadi, dumaloq o'tadi, farqi yo'q. Masalan, dumaloq turgan bo'lsa ham shu. Bosamiz va kesishgan joygacha o'chirib tashlaydi.
liniyani butunlay o'chirib tashlaydi, yo'q. Buni bo'limidan boshqa instrument kerak emas bizaga. Masshtab zoom pastiga o'tganimizda masshtab keragi yo'q. Shu mishkani o'rtasidagi kaliso bilan aylantirib yaqinlashtirsak yetib ortadi. Va panorama. Panorama bu o'sha boyiga aytganimdek mishkani o'rta o'sha kalisosini bosib turib chetga sursak shu panorama. Bo'ldi, yetadi shuni o'zi. Bu yerdan bosib tanlash shart emas. Keyingi instrument. Mana bu bo'limda svobodnaya, двухточечная, кривая безье, перо va boshqalar. Mana bu juda ham foydali instrumentlarning qismi. Bu yerda zo'r instrumentlar bor. Chizish uchun mana shu liniyalarni, mana hozir bitta faqat to'rtburchak dumalo bo'lsa, mana mashi instrument orqali xohlaganimizni chizishimiz mumkin. Bu yerda asosiy kerak bo'ladigani bizga перо va кривая через три точки. Перо tanlaymiz, пероni va mishkani chap tomonini bosib turib, bitta bosamiz, bo'ldi. Boshqa hech narsa qilmaymiz, bitta bosdik mana. Nuqta qo'ydi. Ya'ni boshlanish nuqtasini qo'ydi. Va mishkani suryapman, bosmayapman mishkani men. Faqatgina aylantiryapman. Mana. Oborib, yana bitta nuqta qo'yamiz, yana bir marta bosamiz. Bitta bosdik, yana nuqta qo'ydi, davom etyapti. Endi qanaqa qilib bu, qanaqa qilib davom etmaydigan qilsak bo'ladi? Bu davom etib ketaveradimi? Bosdik, davom etib ketursa. Yo'q, mana. Probelni bosamiz klaviaturada. Bo'ldi, tugadi. Va yana bitta yo'li buni chizishni boshlagandan keyin olib borib nuqtani ustiga olib borsak, mana to'rtburchak bo'ladi belgilanib. Ustiga ikki marta bosib qo'ysak, tugaydi. Probel qulayroq menimcha. Olib borib o'tdingiz, probel va bo'ldi. Pero liniyalar, chiziqlar chizish vazifasini bajaradi bu instrument. Xohlagan narsangizni chizsangiz bo'ladi. Va pero asosan tekis liniyalarni chizish uchun qulay. Agar peroni bosib turib, qo'yib yormasdan biz sursak, bu mana bunaqa qishuv liniyalarni ham chizish mumkin, aylantirib. Lekin noqulay buni, o'zingiz sizga bo'ysunish qiyin. Men uchun noqulay masalan. Xo'p, tekis liniyalarni chizish uchun peroni ishlatamanmi? Qishuv liniyalarni chizish uchun кривая через три точки ishlataman. Bu nima qiladi? Buni bosib turasiz. Bosib turasiz buni, e'tibor bering. Bitta bosib qo'ymaysiz-da, bosib turib, ikkinchi joyga olib borasiz. Va mana bo'ldi, chiz bo'ldingiz emas. Endi mishkani boshqa joyga o'zgartirsangiz, bunga shakl berasiz o'zingizga. Sizga qanaqa liniya kerak? Tekismidi? Tekiskina oqlaydi bu mashina, qishuvroqmi yo juda ham unaqa dumaloroqmi? Mana uchta harakatda. Yana buni davom ettirish uchun nuqtaga olib boramiz mana. Olib boryapmiz. Nuqta to'rtburchak bo'lib yonyapti. Oxirgi nuqtasi. Va yana davom ettiramiz. Bosib turyapman mishkani. Kerakli joyga olib boraman. Va yana qo'yib yorib turib, endi mana hech narsani mishkani bosmasdan shaklini tanlayman. Demak, uchta harakat. Birinchi boshlash, kerakli joyga olib borib qo'yish, bosib turgan holda. Va keyin mishkani qo'yib yorasiz. Va o'zingizga kerakli joyga olib borasiz, mishkani bosmasdan, shunchaki yurg'izasiz mishkani. Mana. Buni ko'rayotgan bo'lsangiz, endi ancha tushunarliroq narsa chizasiz. O'zingizga bo'ysunadi, xohlagan narsangizni chiqarasiz. Juda foydali ikkita instrument. Nomini eslab qolinglar. Перо va кривая через три точки. Oborib tanlaysiz.
Hop, undan keyingi instrument художественное оформление ishlatilmaydi. Prямоугольник, ya'ni o'sha kvadrat, to'rtburchak, to'g'ri to'rtburchak. Oborib, xohlagan to'g'ri to'rtburchakingizni chizishingiz mumkin. Faqat to'rtburchak shakl chizadi. Qanaqa qilib chizasiz? Bosib turib mishkani cho'zasiz. Bosib turib. Va kerakli joyga kelgandan keyin qo'yib yuborasiz, bo'ldi, chizildi. Agar sizga men chizganimdagi kvadrat eni bilan bo'yi bir xil kvadrat shakl kerak bo'lsa, xuddi shu, faqat kontrolni bosib turib chizasiz. Va kontrolni bosib turasiz, kerakli razmerda mishkani ham bosib turib, kontrol bilan o'zingizga kerakli shaklga kelgandan keyin qo'yib yuborasiz, chizildi. Mana eni bilan bo'yi bir xil. Razmeri mana tepada yozib qo'yilgan. 314 o'sha qoldiqlarigacha bir xil. Ya'ni kontrol bilan. Keyingi. Hop, buni ichida prямоугольник через три точки ishlatilmaydi. Keyingisi ellips, ya'ni dumalo. Kruk. Mana kontrolni bosib chizyapman, eni bilan bo'yi bir xil, proporsiyalari to'ppa-to'g'ri bo'lgan dumdumalo formani chizyapti. Kontrolni bosmasdan chizsam, mana qovun shaklini chizish mumkin. Xohlagan. Deysizchi, mana bosib turib mishkani o'ngga chapga surib, o'zingizga kerakli dumaloni chiqarasiz. Agar kontrolni bosmay chizsangiz, albatta siz qiyshuv dumalo chizasiz. Pachoq tuxumsimon. Kontrolni bossangizgina idealni dumalo chizasiz. Undan keyingisi, xo'p, bu yerda ham kerak emas. Mana. Mana bunaqa ko'p qirrali shakllar rasmi turgan instrument. Buni ichiga kirsak, buni bo'limida mana gugolnik, zvezda, spiral va boshqalar. Ishlatilishi mumkin bo'lgani shu mana gugolnik va zvezda ham ba'zan yulduz chizmoqchi bo'lsangiz kerak bo'ladi. Mana gugolnik nima qilamiz? Bugun mana gugolnik ham xuddi shunaqa kontrolni bosmasdan chizsiz xohlagan shaklingizdagi xono proporsiyasi buzilgan mana gugolnik chizishingiz mumkin. Kontrolni bosib chizsiz tomonlari bir xil razmerda graduslari bir xil bo'lingan ko'p shakllik formani chizishingiz mumkin. Endi faqat shunaqami? Yo'q, faqat bunaqa emas. Buni tepasida mana burchakligini yozadigan joy bor. Hozir bu 5 ta burchakdan iborat shakl. Mana menga 3 burchak kerak bo'lsa, 3 ta burchakni bosaman va 3 burchak. Agar 12 burchak kerak bo'lsa, 12 yozaman, enter bosaman va mana 12 ta burchakli shakl. Xohlaganimcha yozishim mumkin. Bobbi ham tushunarli bo'ldi. Uni jiddiy yulduzcha, yulduzcha ham aniq proporsiyalari to'g'ri bo'lishi uchun kontrolni bosib turib, mishkani bosib turib chizasiz. Bo'lmasa, ham naqa yulduzcha ham chizib qo'yishingiz mumkin kontrolni bosmasdan. Delete o'chiradi. Klaviaturadagi delete knopkasi o'chirish vazifasini bajaradi. Backspace ham o'chiradi. Backspace yoki delete. Bu bo'limda ham boshqa instrument ishlatmaganman. Menga masalan kerak bo'lmagan. Keyingisi shrift. A shaklida bo'ladi, ya'ni yozuv yozish uchun. Mana ichiga oladim uni bo'limida tablitsa. Tablitsa balki kimdirlarga kerak bo'lar, men umuman ishlatmayman. Tekstni bosamiz va xohlagan joyimizga olib borib, mishkada bir marta bossak, bu bo'ldi, o'zini ishga tushirdi instrument. Va yozgin deb yonib o'chyapti. Va yozamiz klaviaturada. Ana. Endi buni surib joyini o'zgartirish uchun biz yana instrument vibriga qaytamiz.
strelka. Va yana o'zgartirish uchun o'sha tekstga o'tamiz. Va F8 bilan ham o'tsa bo'ladi. F8 ni bossangiz bo'ldi. Yana shu ichiga kirib qoladi. Yo'kida shu yerdan bosib turib olib borsangiz mana yana yozib davom ettirib o'chirib tashlash ham mumkin. Keyingisi bu juda ham zo'r narsa, razmer o'lchaydigan instrument. Bu nima qiladi? Bu razmer o'lchaydi. Oboramiz. Mana chizuvning ustiga olib borsak, turburchi bo'lib qoladi o'zim. Do cry degan yozug'i chiqadi. Ishga tushyapti, ya'ni ishlatish mumkin. Bu mishkani bosib turib tortamiz. Tortdi. Agar bunaqa qiyshuv turib, qiyshuv qilib tortsangiz, albatta sizga qiyshuv razmeri chiqib beradi. Agar kontrolni bosib tursangiz, tekis qilib chizadi. Olib borib, liniyadan liniyagacha. Mana o'zi bunda olib borsangiz turburchi bo'ladi kichkina. Yonadi. Bu yozug'i ham chiqadi. Qo'yib yuboramiz, bu mishkani chetga surib olib chiqamiz. Hech narsani bosmasdan faqat suramiz chetga. Va mana. Shu joydan shu joygacha bo'lgan razmer 21 mm. 21.43 mm. Va buni keyin delete bosib o'chirib tashlaymiz. Bu yerda yana boshqa razmer o'lchash uchun juda ham qulay narsalar bor. Burchak razmerlarini o'lchash uchun graduslarini. Mana mana shu 90 gradus. Buni 90 gradusligini isbotlash uchun sizga mana burchak o'lchovchi lineyka kerak bo'ladi. Nuqtasidan, eng burchakdagi nuqtadan bosib turib tortdim, chiziqqa tekkizdim va mishkani qo'yib yubordim. Hech narsasini bosmayman, ko'taraman faqat. Surib, ya'ni. Yubordim, yana chiziqqa tekkizdim. Va yana bitta bosaman. Va o'zimga kerakli darajada uni qo'yaman. Mana 90 gradus. Ham gradus belgisi. Ya'ni shu chiziq bu chiziqqa nisbatan shu burchak 90 gradusda. Xohlagan burchagimizdan o'lchashimiz mumkin. Bu ham tushunarli bo'ldi. Navbatdagi instrument соединительная линия. Изменение привязки. Mana ishlatmayman lekin bularni. Uncha kerak bo'lmaydi. Undan keyingi. Тени, soyalar, контур. Перетекание. Ева yana boshqalar. Bular orasida eng zo'ri, eng kerakli bo'ladigani контур. Контур nima qiladi? Masalan, yulduzcha shaklini olsak, mana bizning yulduzchamiz bor. Yulduzchani konturi kerak bizga masalan. Bu nima degani? Olib boraman chiziq ustiga va sal xato ketdi. Mana konturni belgiladim. Yulduzcha belgilangan va chizig'ini ustidan olib borib tashqariga tortaman. Mana yulduzchani ichiga yulduzcha tashib beradi va tashqarisiga. Bu nafaqat yulduzcha qanaqa chizuv bo'lsa ham chiziq tashqarisiga chiziq va ichkarisiga chiziq tasha beradi. Mana. Sursa birga surilyapti. Buni ajratish ham mumkin agar Ctrl K bosilsa. Mana bu ajratilinadi. Kichkina yulduzcha paydo bo'ldi. Juda ham kerak bo'ladigan instrumentimiz Ctrl. Kontur ichida teni, soya instrumenti ham kerak bo'ladi soyalar uchun. Va blok steniu degan instrumentimiz ham kerak bo'ladi. Bu sal qiyinroq instrument, buni keyin gaplashamiz. Prozrachnost. Bu nima qilib beradi? Xo'p, mana to'rburchagimiz bor. Agar mana to'rburchakni shu varroqni maydonning o'rtasiga olib keltirish uchun biz buni olib borib o'rtiga qo'yamiz desak, biz o'rtiga qo'ya olmaymiz. Baribir qanaqadir qiyshuv bo'lib qoladi. O'shaning uchun instrument vibriga o'tamiz. Bizga o'rtada bo'lishi kerakmi? Klaviaturada P ni bosamiz. Belgilangan bo'lishi kerak. Belgilansa mana bunaqa qora-qora to'rburchak joylari chiqadi. P ni bosamiz va bu sentrda. Qatta bo'lsa ham P sentrda. Centrda.
Xo'p. Prozrachnost nima qilib beradi prozrachnost? Mana mana bu yerdan bo'yash mumkin, bu yerda palitramiz bor rangli. Albatta bu yerda hamma ranglar emas. Uni yana ochish mumkin, mana mana shu olib borsak yoniga. Mana yana ochildi. Bu ranglar ham hammasi emas. Bundan ko'p ranglar bor. Lekin hozircha shuni o'zi bizga yetadi. Masalan, mana. Orqasida yana bitta bo'lsin shu, faqat boshqacha rangda. Prozrachnostdan foydalanamiz. Prozrachnostni belgiladim. Oborib mishkada bosib turib, tortib, qatgichadir oboraman o'zimga kerakli joyga. Va mana. Bu joy prozrachnosti kam, deyarli yo'q. A bu joy prozrachni. Uje mana chiziqlari ham yo'q, ko'rinib ketyapti. Va uni boshqarish mumkin ustiga oborib. Mana. Demak, mana shu qora tomonga qatga borsa, o'sha yerda prozrachni qiladi. Bu instrument ham ranglar bilan ishlayotganda juda ham qo'l keladi. Xo'p, orqaga qaytamiz. Mana bu yerda ishlatgan ranglarimiz saqlanib qoladi. Biz yashil ishlatdik. Mana bunaqa zelenovata golubiy rang ishlatdik. Nechta rang ishlatsak saqlanib qolaveradi bu yerda. Qulay. Hadi bu yerdan qidirib o'tirmaymiz. Prozrachnost ham gaplashdik va pipetka. Xo'p, mana endi kerak bo'ladi bu bizga. Masalan, bizga aynan shu kvadrat rangi kerak. Ammo kvadratimiz ana bu bilan bir xil qilishimiz kerak. Albatta bu yerdan aranjimentni topib bo'yab qo'ysak ham bo'ladi, lekin shunaqa payt bo'ladi, bu yerda yo'q rang bo'ladi bu yerda. Shunda biz pipetkadan foydalanamiz. Pipetkani bosamiz, boramiz, mishkani bosmaymiz hali va kerakli rangga olib boramiz. Bu rang tanlaydi mana. Oq edi, to'rtburchisi olib bordim, aranjimentni ustiga aranjimiy bo'ldi. Aranjimiyni nomerlarini ham ko'rsatib beradi. Rangi nomerlari bo'ladi. Mishkani bir marta bosamiz. Mana o'zi pipetka o'zgardi. Kichkinagina idish, tomchi to'kilayotgan idishga aylandi. Ya'ni buni rangini oldim. Bu idishda endi rang bor. Bu yerga rang berib bo'lmaydi. Mana dumalo to'siq belgisini ko'rsatyapti. Ya'ni rang bera olmaysan, bu yerda obyektiv deyapti. Rang beradigan bo'shliqda bu. Bu rangli narsa emas. Oq bo'lgani bilan bu bo'shliq, aslida rangi yo'q. Va olib boramiz. Mana endi bo'yasa bo'ladi. Yani dumalo ketdi to'siq belgisi. Bosamiz ustiga va xuddi shuni rangini olib bunga qo'yib berdi. Pipetka ya'ni rangi kopiya qiladi. Rang aniqlikda rang kopiya qiladi. Bu ham tushunarli. Pipetkani ichida nima bor? Pipetka для атрибутов ishlatilmaydi deyardi. Intellektualna, interaktivna, intellektualna zalivka degan instrumentlarimiz bor. Oltinga teng instrumentlar. Juda ko'p ishlatiladi ranglar bilan ishlaganda. Interaktivna zalivka nima degani? Bosib belgiladik. Mana mishkani endi bosamiz kerakli joydan. Kerakli nuqtaga olib boramiz, qo'yib yuboramiz mishkani. Nima qildi? Bu ham prozrachni qildimi? Yo'q, bu prozrachni qilmadi. Bu mash rang bor edi, bu yoqqa olib kelib qo'ydik. Boshqa rangga o'tib ketish kerak. Buni boshqa rangga o'tkazish uchun buni bosamiz ustiga bir marta. Mana bu yerda ichiga kirsa bo'ladi. Ochamiz va kerakli rangni tanlaymiz. Ana. Qanaqa foydali instrument. Rangdan rangga o'tkazib beryapti. Plavni o'tyapti. Oranjiy bo'lib turib boshlanib qizilga aylanib qolyapti bu yerda. Mana nima ko'rinmay qoldi, chunki hozir biz instrument vibrida turibmiz va yana qaytib o'sha interaktivni zalivkaga o'tamiz. Probel bilan ham o'tsak bo'ladi. Probelni bosamiz, interaktivni zalivkaga. Probelni bosamiz, instrument vibra. Bu
probel shunaqa zo'r knopkaki, qaysi instrumentni ishlatgan bo'lsangiz, mana shriftmi, probelni bossangiz, yana instrument viberiga qaytib qoladi. Chunki instrument viberi juda ham kerak bo'ladi. Probelni yana bir marta bossangiz, o'sha ishlatayotgan instrumentingizga qaytarib beradi. Biz mana hozir interaktivniy zalifkani ishlatayotgandik, probelni bosdik, viberga o'tdi, probelni bosdik, interaktivniy zalifkaga o'tdi. Xo'p, ustiga bosamiz bir marta, mana interaktivniy zalifka berilgan va yana buni parametrlari chiqyapti. Bu xuddi shunaqa aranjmi joyini ham ustiga bir marta bossangiz, o'zgartirib xohlagan rangingizni tanlaysiz. Mana bu yerda rangni o'zgartirishi bo'ladi, o'zgartirsa bo'ladi. Yashilmi? Yashil. Xo'p. Nima qilib berdi mana? Qizildan yashilga o'tkazib yuboryapti. Va oraga balki yana bitta rang qo'shmoqchi bo'larsiz, albatta bo'ladi. Ustiga olib borasiz. Mana o'sha idish rasmi bo'lib turibdi, strelka bilan chizuvni ustiga olib borganingizda bu plusga o'xshagan strelkali shakl chiqardi. Ustiga 2 marta bosasiz. Va yana bitta rang berish uchun joy ochib berdi. Yana rang qo'shsa bo'ladi. Mana. Ko'k rangni qo'shdik. Qizildan ko'kka o'tib, ko'kdan yashilga o'tib ketyapti. Mana shunaqa zo'r ishlarni qilsa bo'ladi. Bunda. Buni ichida bundan ham zo'rroq instrument bor. Ochamiz. Intellektual nezalifka. Bu nima qilib beradi? Xo'p, kvadrat chizamiz. Tumonlar chizamiz. Va tasavvur qiling, bizga shu kvadrat emas, dumaloq emas, bularni orasidagi kesishib o'tgan shakl kerak. Burchakli, bu yog'i dumaloq, shu shakl kerak masalan bizga. Lekin buni ovola olmaymiz, buni sursak, bu yoqqa bo'lib ketadi, buni sursak, bu yoqqa bo'lib ketadi. Agar buni nosh bilan kessak, u ana chiqdi. Lekin buni bo'yimiz desak, bo'yalmaydi. Olib borib qancha bossangiz ham ustiga, ustiga chiqib sakrasangiz ham bo'yalmaydi. Chunki buni nuqtalari ulanmagan. Nuqtalari ulanish, ulanmaslik nimaligini keyingi darslarda gaplashamiz. Bizga lekin shu shakl kerak. Nima qilamiz? Intellektualniy zalifkaga o'tamiz. Mana. Interaktivniy bilan intellektualniy yozilishida, aytilishida bir-biriga o'xshaydi. Adashtirib yubormanglar. Interaktivniy rangdan rangga o'tkazib beradi. Intellektualniy nima qilib beradi? Intellektualniy bizga mana shu to'siqli joygacha bo'lgan mana shu bo'shliq ichidagi formani olib beradi. Olib boramiz, kerakli joyga bosamiz va mana bizga o'sha formani olib berdi. Chizib berdi, ya'ni. Aqlli zalifkada bu. Mana mana shu joy, to'siqli joy, chunki bu yerda to'sig'i bor, yopilgan, bu yerdan yopilgan, yo'l yo'q bunga. Va olib borib ustiga olib boruvdik, bosuvdik. Mana bizga tayyor chizilgan narsa qilib berdi. Buni xohlagan rangimizga bo'yab, xolisiy rangini o'chirib tashlaymiz. Xolisiy rang beramiz. Agar bizga mana bu dumaloqni bu qismi kerak bo'lsa, bu ham xuddi shu intellektual nezalifga. Olib boramiz, bosamiz va chetga suramiz. Va qarabsizki, mana shu shakl ham bizda bor. Intellektual nezalifka shunaqa ishlarni qilib bera oladi. Ana asosiy kerakli bo'lgan instrumentlarni hammasini qisqacha sizlar bilan tanishtirib o'tdim. Bularni juda ham ko'p imkoniyatlari bor. Qanaqa imkoniyatlari borligini keyingi qiyinroq darslarimizda albatta o'rganamiz, ishlatamiz, juda ham ko'p foydalanamiz. Demak, ikkinchi darsim uzoq bo'lib cho'zilib ketmasligi uchun shu joyida to'xtataman. Asosiy mavzuni tushuntirib berdim. Keyingi darsda biz sizlar bilan panel svoystv haqida gaplashamiz. Hammangizga rahmat. Kelasi darslarda ko'rishguncha xayr.